Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana, Xudo xohlasa, чехол larimiz keldi. Чехол larimizni boshladik. Накидка larimiz 5-10 xilidan keldi. Buni hali beri ilganimiz yo'q, hozir ilamiz, Xudo xohlasa. Bu yoqda yozgi уже полный, buni bu yoqqa yozgi чехол larni boshladik. Драп materiallar, o'rtasi perforatsiyalar, цветной lar, серый цвет dagilar, mana shu чехол lar ham go'zal, замш lar. Замш ni yana boshqachalari, bu tarafdagilar полный hammasi yangiliklar, tepadagilar. Bularga ham bir 5-10 xil цвет i keldi. Endi joyi yo'q, joy borigacha bunaqasigacha qo'ydik. И pastida yana bu yoqda mana apelsin, серый. Bu, Xudo xohlasa, bu ham trekker цвет, trekkerga ham zo'r chiqyapti. Apelsin цвет, mana серый, mana shu chiroyli, mana shu ham chiroyli чехол. Narigisi Redline, pastdagilar полный накидка lar, накидка larda ham 5-10 xili keldi. Onix, Trekker, Chazor, BYD, hamma mashinaga bor. Assortimentimiz, Xudo xohlasa, rosa ko'paydi. И bu yoqda sport formalar keldi, mana bu yoqda apelsin, молочный, и keyin apelsinga комбинированный lar, qanaqadir, bu qanaqadir бежевый, mana qora замш, серый замш, драп material, pastlarda yengil накидка lar bor. Накидка larimiz, Xudo xohlasa, ilamiz, накидка ga ilgani joy bo'lmayapti. Anaqa qizil цвет lari keldi, женский lar, женский lotlari. И keyin bu yoqda o'zimizni полный ishlab chiqarish чехол larimiz, чехол larimizni yengillarga 300 ming so'm qilardik, Damaslarga 350 ming so'm qilardik. Чехол larimiz ham go'zal, bir-biridan go'zal, har xil 10 xil расцветка chiqaryapmiz. Запчасть i bor usta akalar, запчасть i bor, запчасть i bor magazinlar, полный o'zimiz ishlayveramiz, yetkazib beramiz qancha bo'lsa. Bu yoqda keyin evakorlarimiz bor, evakorlarimizni ham qaranglar, qanaqa usti yaltiraq, xira emas, bidir-bidir emas. Глянцевый materiallari, go'zal narsalar. Цветной lari bor evakorlarimizni, цветной larini ham qo'yyapmiz mana. Yashil, apelsin, серый, qora. Bularni hozir qo'yamiz, qolganlarini ham. Yashillar urib, ro'paradagi чехол larga tushadi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, mo'ljal 9-maktab, hozir yangilik 9 bo'lib qoldi. Bu yog'i Bunyodkor qurilish mollari, Vankamat. И rul чехол larimiz ham har xillari bor. Замш lilar kelgan, rul чехол larni go'zal tushadi. Bunaqa terililari kelgan rul чехол larimiz har xili. Go'zal qilib o'rnatib, установка qilib beramiz. Kelsanglar, скидка ga set qilib beramiz o'zimiz chiroyli qilib. Ishinglarni bitkazib beramiz. Sog' bo'linglar.